O'rmonga o't ketsa, xol quruq barobar yonadi deydi. Bu radar xatarmi deyapti? 50-50. Qayerdadir radarlar xatar. Qayerdadir o'rnatilgan radarlar falokat. Mana shu radarni o'rnatganlarning ba'zi birlari haromxo'rlar. Ular qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar nima dini nimada aytayapman. Shular bola chaqasiga yedirib o'zidan biznesmen, себя строит бизнесмена deydi. Tadbirkor o'zidan yasab, harom bilan bola chaqasini boqyapti. Bu yetti pushtiga urib ketadi. Ular ham tadbirkorlar ham. To'g'ri shuga. Yo'q, ba'zilari deyapman, ataylab. Kechirasiz, ataylab. Inson. Xato qilsin deb. Yo'q, kechirasiz. Bu gapingizga ham javobgarlik bor, kerak biz qonunga qaraganda. Xato qilsin deb. Ozgina mana shuni qilaman. Mana, yoshingiz hurmati bor, opa. Menga qarang, Ukajon, to'g'ri, qonun xato qilsin deb qaraganda. Bu gapingizga javobgarlik bor. Bekinib o'tiradi bu tomonda. Eshiting. Ularni sudga berishyapti-ku, mana advokat ishini opti. Siz hozir noto'g'ri gapsiz, opajon, iltimos. Yo'q, men ba'zi bir o'sha xato qilsin deb qopqon qo'yganlarni aytyapman. Hozir biz avtomobillarda turadigan radarlar haqida gapirmoqchimiz. Tegishli hujjatlarda ular turadigan joy oldidan maxsus belgilar, ogohlantiruvchi belgilar bo'lishi zarur. Agar bunday belgi bo'lmagan radarlar tomonidan haydovchining qoida buzarligi aniqlansa, nima qilish kerak? Xo'sh, haydovchi bu uchun jarima to'lash kerakmi yoki yo'q? Mana shu savolga hozirgi lavha orqali javob olamiz. Mobil radarlar kuzatuvi ostidagi yo'llar ham foto, video qayd qilish, 5 uqiruvchi radar, 719 qo'shimcha axborot belgilari bilan ta'minlanishi kerak. Mamlakatimizdagi yo'llarga 1000dan ortiq foto va video radarlar o'rnatilgan. Bir muddat avval multi, ya'ni avtomobillarga o'rnatiladigan radar moslamalari ham ishga tushirildi. Ulardan ayniqsa magistral yo'llarda keng foydalanilmoqda. Vazirlar Mahkamasining 370-chi sonli qaroriga asosan tezlik nazoratga olinadigan barcha hududlarda 5U43 belgisi bo'lishi shart. Ammo ayrim hollarda ushbu ogohlantiruvchi belgining o'rnatilmaganiga guvoh bo'lamiz. Radar belgisi bo'lishi uchun ogohlantiruv bo'lish kerak baribir, misol uchun. Harakatlanayotganda. To'g'risida ma'lumot yo'q aytsa. Yo'l harakat qoidasining 2-chi ilovasidagi 5U41 foto video qayd qilish, 5U43 radar, 719 foto video qayd qilish yo'l belgilari haydovchini oldindan statsionar radarlar, mobil radarlar, yo'l harakat qoidasini buzilish holatlarini kuzatiladigan kameralar borligi haqida axborot berilishi kerak. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 1-dekabrdagi 975 sonli qaroriga ko'ra, yo'l patrul xodimi o'z xizmat vazifalarini maxsus audio va video qayd etish qurilmalari bilan jihozlangan transport vositalarida xizmatni yashirin olib borish taqiqlanadi. Xo'sh, siz radar belgisi bo'lmagan joyda tezlikni oshirsangiz, jarima to'laysizmi? To'lamaslik bilan birgalikda shuni talab qilish mumkinki, belgi bo'lmagan taqdirda kuzatuv olib borayotgan inspektorlarga nisbatan ham, demak, chora ko'rishini talab qilishi huquqiga ega. Haydovchi bunday jarima kelgan taqdirda sudga murojaat qilib, aniqlangan qoidabuzarlik ustidan shikoyat berishligi mumkin. Aslida belgi bo'lsa ham, bo'lmasa ham tezlikni me'yordan oshirmagan ma'qul. Yurtimizdagi yo'l transport hodisalarining ko'p qismi ham aynan yuqori tezlikda harakatlanish sababli sodir bo'lmoqda. Muhammad Amir Hayotzoda, Asilbek Olimov, Jasur Arslonov, Markaziy studiya uchun.